Bolalarga turli ko'rgazmali materiallar orqali qoidalarni o'rgatish eng to'g'ri usullardan biri. Ular hozir ko'rib o'rgangan ma'lumotlarni yaxshi eslab qolishadi. Jizzax viloyati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Jizzax shahridagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarida yo'l belgilari bolalar nigohida mavzusida targ'ibot tadbiri tashkil etildi. Boshqarma mas'ul xodimlari tomonidan bolajonlarga svetofor, yo'l belgilari, yo'l patrul xizmati inspektori haqida ma'lumotlar berilib, bolalar yo'llarni kattalar ishtirokida kesib o'tishligi Avtomobil yo'llari yaqinida o'ynamaslik bo'yicha targ'ibot ishlari amalga oshirildi. Qo'l ko'tarib ustiga chaqnab turgan ko'k fonar nega yaqtab yonay? Bizsa qanday foydang bor? Tuyoq asta chinmayib, diodi sinab qo'y. Bilsang meni otamni Eng asosiy maqsad sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish. Kelajak avlod egalari bo'lgan yoshlarimizni madaniyatli harakat ishtirokchisi sifatida shakllantirishdir. Yo'l transport hodisalarini oldini olishga qaratilgan targ'ibot tadbirlari viloyatimiz bo'ylab davom etmoqda.